üç taloq masalasi, uch taloq qo'yishlik gunoh bo'ladi. Harom bo'ladi bunday aytganda. Chunki u narsada hadisda qaytariladi. Lekin inson uch taloq deb aytib qo'ydi. Bu inson tavba qilish kerak o'sha aytganiga. Birinchidan to'g'ri, chunki u narsa shar'an qaytarilgan narsa. Endi taloq nechta tushadi? Bitta tushadimi, uchta tushadimi? Olimlarda bu yerda ixtilofi bor. To'rala mazhab olimlari uchta dedim, uchta tushadi dedi. Lekin ba'zi olimlar o'sha avvaldagi ham, hozirdagi bo'lgan olimlar ham taloq nechta degan taqdirda ham bitta tushadi dedi. Bularda ham, ularda ham o'zgarishi dalili bor. U murojaat qilayotgan payt, hattoki mana O'zbekistonda ham, O'zbekistondan bilaman, birov uch taloq qo'yib yuborgan bo'lsa, uch taloq qilgan bo'lsa, oilasi yangi bir-birini unaqa tushunmaydigan, boshqa bo'ladigan bo'lsa, din nazoratga yozar edi, maktub yozar edi. Din nazorat esa boshqa nimadan, olimlarning gapidan olib turib, bularni yarashtirib qo'yardi. Qaytadan nima, chunki olimlar aytgani bor-da, shu mazhablar o'rtasidagi bo'lgan xilof yoki bo'ladi, bo'lmaydi degan narsalardagi xilofda shunaqa yo'l tutishadi. Bizi mazhabimizga xilof kelsa ham dedi, lekin bu oilada bu narsa sodir bo'lganligi sabablari mana qanaqa narsa. Shuning uchun bularni boshqa nimadagi so'zga binoan bularni yarashtirib qo'yamiz deb turib aytishadi dedi. Shunga o'xshagan narsa bu yerdagisi. Savolingiz bor edimi? Uch taloq masalasi, uch taloq qo'yishlik gunoh bo'ladi. Harom bo'ladi bunday aytganda. Chunki u narsada hadisda qaytariladi. Lekin inson uch taloq deb aytib qo'ydi. Bu inson tavba qilish kerak o'sha aytganiga. Birinchidan to'g'ri, chunki u narsa shar'an qaytarilgan narsa. Endi taloq nechta tushadi? Bitta tushadimi, uchta tushadimi? Olimlarda bu yerda ixtilofi bor. To'rala mazhab olimlari uchta dedim, uchta tushadi dedi. Lekin ba'zi olimlar o'sha avvaldagi ham, hozirdagi bo'lgan olimlar ham taloq nechta degan taqdirda ham bitta tushadi dedi. Bularda ham, ularda ham o'zgarishi dalili bor. U murojaat qilayotgan payt, hattoki mana O'zbekistonda ham, O'zbekistondan bilaman, birov uch taloq qo'yib yuborgan bo'lsa, uch taloq qilgan bo'lsa, oilasi yangi bir-birini unaqa tushunmaydigan, boshqa bo'ladigan bo'lsa, din nazoratga yozar edi, maktub yozar edi. Din nazorat esa boshqa nimadan, olimlarning gapidan olib turib, bularni yarashtirib qo'yardi. Qaytadan nima, chunki olimlar aytgani bor-da, shu mazhablar o'rtasidagi bo'lgan xilof yoki bo'ladi, bo'lmaydi degan narsalardagi xilofda shunaqa yo'l tutishadi. Bizi mazhabimizga xilof kelsa ham dedi, lekin bu oilada bu narsa sodir bo'lganligi sabablari mana qanaqa narsa. Shuning uchun bularni boshqa nimadagi so'zga binoan bularni yarashtirib qo'yamiz deb turib aytishadi dedi. Shunga o'xshagan narsa bu yerdagisi.